Assalomu alaykum barcha barchaga. Otabek Sadir YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bilaman ancha vaqt video qo'ya olmay qoldim. Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Bugungi videomizda intervyu bo'lib o'tadi. Kimdan intervyu? Bugungi insonimiz, qahramonimiz, mehmonimiz Gollandiyada yashab, ishlab kelgan insonimiz bilan bo'lib o'tadi. Ular shartli ravishda o'zlarini sirli saqlashni so'radilar. Misol uchun isimlarini boshqacha qilib, o'zlari ko'rsatilmaydi. Mayli, ana mehmonimizni, hammani o'zini anaqasi talab istagi bor, hurmat qilamiz va bizga bu narsada bizda muammo yo'q. Demek sekin intervyumizdan xudo xolisi boshlaymiz. İsimlarni shartli ravishda Ali deb tanladik. Ali kiga bermoqchi bo'lgan birinchi savolim, qanaqa bir Yevropaga ketgansiz? Assalomu alaykum, o'tadik, yaxshimisiz? Birinchi marta Latviya vizasidan ketganmiz. Ishchi vizasini qilganmiz, Latviya vizasi. Bu yerga borganimizdan keyin ish o'xshamagan. Latviyada? Ha, Latviyada ish o'xshamagan. Biroz ishlaganimizdan keyin to'g'ri kelmagan. Shundan keyin Polshaga ketganmiz. Polshadan keyin Chexiya, Chexiyadan keyin Germaniya. Siz sababchi bo'lib, aytish kerak-da shuni to'g'rimi? Sababchi bo'lib Gollandiyaga borib qo'yganmiz. Birinchi marta. Aytgancha bu inson bilan men o'sha YouTube orqali bular menga chiqdilar. O'sha payt Gollandiyaga o'sha borib ishlasam bo'ladi, maslahat so'raganlarda maslahat berganman. Unda Gollandiyaga borish Schengen vizasi bo'lganligi uchun Gollandiyaga borib bemalol ishlaganmiz. Lekin nelegal Schengen vizasi bo'lgani bilan Gollandiyaning o'zining vizasi emas. Ha, Latviyaning vizasi. Latviyaning vizasi bo'lganligi uchun borib ishlaganmiz. Shu. Rahmat javobingiz uchun. Xo'p. Nimaga aynan Yevropani o'sha payt tanlagansiz? Yo boshqa variant bo'lmaganmi? Sababi Yevropani yo pul yaxshi topish yaxshimi etdi? Konsorami borish Amerikalarga qaraganda. Nima uchun Yevropa misol uchun? Yevropa endi chem Amerikaga qaraganda osonroq ketish Yevropaga. Endi Yevropa bari o'ti bilan Yevropada, Yevropa deb turibdi-yu. Tasavvur boshqacha bo'lgan Yevropa haqida. Rossiyani Rossiyaga bo'lganmiz. Rossiyaga bo'lganmiz, keyin Yevropa. Sekin-sekin mana nasib bo'lsa Amerika, Kanada ham chiqamiz nasib bo'lsa xolos inshaalloh. Shu. Xo'p, qarang, Latviya Rossiyadan yaxshiroqmi o'shanda? Anu nima deydi? Qancha farqi bor Rossiya bilan solishtirsa, misol uchun. Endi mana shaxsiy fikrim. Latviyada Litva, Polshaga bo'lganman. Mana shu uchala davlat Rossiyadan farqi yo'q. Yo'q-a? Ha. Latviyaga bordim, Rossiyaga borganday bo'ldim, chunki Rossiyaga ko'p borganman, Rossiyani bilaman. Shu tabiat, hamma narsa Rossiyani beradi. Rossiyani nimasini beradi? Atmosferasini beradi. Topish tushishi ham pashti bir xil. Pashti bir xil, ko'p farqimaydi. Ko'p farqimaydi. Odam o'ziga ham bog'liq. Misol uchun Rossiyaga ham zo'r pul ishlaydi ular bor. Shu Yevropaga ham ishlab bilmaydi ular bor. Odam o'ziga ham bog'liq. Shu уже Germaniya, Shvetsiya, Norvegiya, уже Fransiya bu yo'llarga o'tsangiz, ana bu taraflarga o'tsangiz, уже keyin Yevropani tab his qilasiz atmosferasini. Latviya, Litvaga unchalik Rossiya. Rossiyani hidi kelib turadi. Hidi kelib turadi. Keyingi bermoqchi bo'lgan savolim, qarang, misol uchun Schengen, bitta Schengen viza bilan 27 ta davlat ichida yura olasiz Yevropaning ichida. Nimaga aynan Gollandiyaga o'sha Gollandiyani tanladingiz? O'sha men aytganimdek, men maslahatim sabab bo'ldimi yo o'zi oldindan qanaqa planingiz bormi degan? Yo'q, Gollandiyaga oldindan planim yo'q edi. Mana oldindan planim, shu viza qilaman, boraman, ishlayman, kelaman. Latviyaga o'zida. Ha, bura borgandan keyin уже hamma narsa o'zgarib ketadi, уже ko'zingiz bilan ko'rasiz narsani. Уже boshqa rejalar keladi. O'zbekistondan ketgan rejangiz bilan yurib bo'lmas ekan-da. To'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmas ekan. Yo'qqa borib уже boshqa reja qilish kerak, boshqa rejalar bilan. Shu Gollandiyani tasavvur qilib nima qilmaganman, boraman reja qilmaganman. U yoqqa borgandan keyin Litva, Polsha, Chexiya, Germaniyani ko'rib, i Gollandiyaga o'tib ketganman. Sizni o'zingizni bir maslahatingiz bilan. Yo, Gollandiyaga yaxshi bo'lgan. Yaxshi qabul qilgan Gollandiya mana. To'g'risi. Chunki
Bachada bu, bolla bu. Borib ishlamay kelganlar bordi. Yomon deydi. Ha, qabul qilmagan deylik. Ularni yaxshi. Moslasha olmagan. Mani Latviya, Polsha yaxshi qabul qilmadi. Misolchun, yaxshi. Gollandiya juda zo'r yaxshi futbolchi mana. Yaxshi qabul qildi Gollandiya. Tez kirishib ketdik ishlarga. Shu xo'p. Ana qarang, Gollandiya bilan o'sha Latviya yoki anaqalarni boshqa davlatlarni qaysi davlat tili bo'lganmandiz Yevropada? Yevropada Latviya, Polsha, Litva, Polsha, Chexiya, Avstriya, Germaniya, Shvetsiya. Xo'p, Fransiya. Aylanib kelganman yo'q. Ha, sayohat qilib kelganman. Nima ustunligimi yoki nima o'zining special tarafi bor? Nima maxsus tarafi bor Gollandiyaning boshqa mana shu Yevropa nimalar? Nima ustunligi bor yoki? Ustunligi. Ha. Endi mana o'z anaqa Yevropaga misol uchun hozir O'zbekistondan ko'p kishi borishadi. Fransiya ham chiroyli. Lekin men borgan vaqtim Fransiyaga chiroyli. Lekin tanishga chiroyli. Ko'p musor. Musul. Gollandiya toza. Ekologiya tarafdan odamlar o'zi ham. Masalan, deylik, yo'ldan odam o'tib ketibdi. Rotterdam shahridan deylik. Shu yo'ldan ketyapti odam. O'zi Amsterdamga yashaydi. Ishi bilan kelgan, yo'ldan sayohat qilib yuribdi. Yo'lga musul ko'rsa, o'zini uyi emas, olib tashlaydi musulni-da. Shuning uchun odamlari ham dazi. Toza, boshqacha. Gollandiya shu Demek tozaligi da, tozaligi ancha qattiq e'tibor berib. Menga bitta tanishim o'sha ishlab yurgan paytim misol keltiruvdi. Gollandiyada deganda ko'chada nimadir kraskada sepib ketishadi-yu, shunaqa nima qilganda ham bir kun, ikki kunda yuvib olar ekan-da, o'sha tozalab ketar ekan-da, shuni ko'chada yozilganiga, sepilgan nimalarga yaxshi qaraydi. Da. Xo'p, Gollandiyada til bilish qanchalik muhim? Masalan, Niderland tilimi yoki ingliz tilinimi yoki bilmadim o'zim. Qanchalik muhim til bilish? Gollandiyada til bilsangiz, уже 100% уже ishingiz yaxshi bo'lgan. Gollandchani bilsangiz, 100% уже ishingiz yaxshi bo'lgan. Inglizchani bilsa ham yaxshi. Inglizchani bilsa ham yaxshi. Endi Gollandiyada hozir turk ko'p. Turkiyadan ko'p borishadi. Turklar ko'pligi uchun, bizlar bilan tillari o'xshashligi uchun zanaki o'z Gollandiyaga borishibdi. Shu turklar bilan ishlashadi aslida. Endi hozir turkchani bilsa, borsa Gollandiyaga 100 euro topadi kunlik. Misol uchun. O'sha Gollandchani bilsa yoki inglizchani bilsa, o'sha o'sish ikki barobar yaxshilanadi, ya? Osonlashadi o'sha. Til kerak. Aslida siz yo'z aberit yozib dedingiz. Til kerak. Obligatorni. O'zi endi qaysi davlatga borsangiz ham o'zining tili bor, birinchi tili. Gollandiyaga borsangiz, obligatorni gollandcha. Bu inglizcha ham endi bilasiz, o'zingiz inglizcha ham yaxshi, inglizcha ham biladi ular hammasi. Da. Xo'p, da, til masalasida ko'pchilik o'sha turklar bilan, ko'p o'zbeklar turklar bilan ishlaydi. Turklar juda ko'p. Gollandiyada turklar juda ham ko'p. Qardosh davlat bizga, misol uchun, til yaqin. Bir-biriga tez kirishib ketadi. Ketadi, turklar bilan ishlashadi aslida hozir. Ata gollandlar bilan Niderland tilini bilmasa, ingliz tilini bilmasa ishlash iloji yo'qmi yo bormi? Bor, o'zi nima deydi? Uyat. Bilmayman. Tilni bilmasa ishlash qiyin. Chunki muomala kerak. Kerak. Birinchi o'rinda muomala. Tushuntirish nimadir, tushunish nimadir gapirsa. Chunki ishlagan vaqtingiz nimandir ular tushuntirmoqchi bo'ladi. Tushunmasangiz bilmaydi. Nimandir siz so'ramoqchi bo'lasiz. Misol uchun shunaqa. Tushunarli. Ha, bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bu Ali akamizni Gollandiyada Rotterdam degan shahrida yashaganlar. O'sha ko'p aytayotgan gaplari, experience-lari, ya'ni o'sha Rotterdamdan kelib chiqadi-da. Misol uchun Amsterdamda ko'proq til bilish mumkin, Rotterdamda 2% kamroq bilish mumkin. Bar farq qiladi Rotterdam Amsterdam. Shuning uchun Rotterdamdagi ko'proq experience-lardan, ya'ni o'sha ular tajribalaridan. Gollandiyaga borganingizdan keyin qanaqa ish turlari bor? Ish topish qiyin bo'lmadimi? Misol uchun. Shu. Gollandiyaga, Niderlandiyaga hozir men borganimga ustoz barlik ishlaganman.
Birinchi ishlaringizdan ham? Birinchi ishlaganman. Hop, keyin ustochilik. Remont. Uy ichi remont. Kafeteriya, santexnik, santexnik bo'lsa yaxshi bo'lib qoladi. Talab bor, santexnik, elektriklarga talab bor. Asosan ustochilik. Pulidan ish kelsa, ish topish qiyin emas. Ko'p bo'ladi, ha, ish ko'p. Ish yetarli. Xo'p, qarang, ish topishda nima yordam, kimdir yordam berganmi yo, qanaqa ma'noda? Misol uchun, siz bordingiz, Latviyadan ko'chdingiz o'sha Gollandiyaga, bordingiz. Misol uchun, odam topdingiz. U qanaqa misol uchun, sizni komandaga qo'shib qo'yganmisiz? Mana ertadan mana sherigim kela sizlar bilan ishlaydi deganmi yoki o'zi bilan olib yurganmi? Qanaqa birdan kirishish qanaqa bo'lgan? O'shaga o'zi bilan yurganman. İki kişi fakat. Toplam Türk Öşer'e 20 yıl, 30 yıldan beri yaşayan Türk. Öşer Gallandiya Forosu. Özünün firması var. İş oladı. Bir gün yoldan çıkarak bir gün ben bu Öşer'e Öşer'den işte geldim. Özüm. İki kişi fakat. Çünkü işte örgün yanımdan ki Öşer'e Manga Özüm'e iş bir işin boşta geldim. Cuma'nın Özüm kim? Yani Özüm'ün planı plan işte geldim. Yani. Tozak gelişerdi, iş örgün için işleşerdi. Daha sonra şunları kurtarıp gitmemiz lazım. O şu gel, kullik işle gelmem. Özür dilerim fakat. Debi bu sana botken iş turlarıyız. Misal için borganizde, topuş 10 son bugün iş turları. Ha, hazır, bana koşunca kılaman. Samarkandlık bolla borçadı. Sartoroş. Sartoroş. Bir yerde bulasız. Maçlı da, köp Sartoroş kumada. Maçlı da. Bu hem yaxşı şey var, sartoroşluk ki hem yaxşı bor. Hunar da karan, kadr bölüş gerek. Kadr bölüşeyiz bor iş. Bir motion da ustahanalarda. Gollandiyada, Avrupa'da doyuz bulasız. Motion taklaştan göre sotu oluş arz olarak kaçışıyordu. Motion taklaşı da kımda. Ondan göre yengisini oga yaxşı. Yengisini oga yaxşı da. Ustahanalaga işlaşar o zorbaçalar. Ona remontla geçleşerdi. Demek şunaki işte, bunlar bolsa yaxşı. Bunlar bolsa yaxşı. Bunlar bir işten katıyım azana, sartoroş, usta, motion takılıyken ustalar. Bana bir tört okumda vardı, toş geldi. Bu, Rusçigma geçleşerdiken, sırtma akılışke, karoka takılışke, sartorok yakılışke, ben zör takılayım. Hakikaten bu profesyonel, öşe büyüce, köp işleken, yetkil işleken, toş gengel. Ana kadar lagistikte karo petahla diyeceğim, kurulla gel. Şu işin top beresi ama bora mı diyeceğim diye. Ki gelen de gelen diye. Ben şu iş yok gelen diye. Nasıl olsun? O değil işte o. Şans mı? Ne? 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 Ama yam kuk ediyor artık karo petahla. Şunun için. Sertoroşlu nasıl olsun? Uzu yago ne mesela? Uzu kançadır kasbla var. Umriz dağım doğru yansıyız. Şıkkı harbo mısın? Sertoroşlu, aşbazlı. Hemen cayda. Oqat ani kerak hamma joyda soch olinadi hamma joyda. Shunaqa o'ziklar kasblar bor, shu jihatda xor bo'lmaydi odam, bilsa. To'g'ri. Gollandiyada endi sekin pul masalasi bo'lsa, soatiga qancha topasiz? Misol uchun, bugun remont bitta uyni oldingiz. Uni qanaqa kelishilinadi yoki o'zi qanaqa bo'ladi договор? Soatiga beradimi yoki uy razmeriga qarab beradimi, ishingizga qarabmi, qanaqa bo'ladi? Gollandiyada bor suatlı iş bor. Bor kullik yaklaşarsız misal için. Türk plan. Biz hankiler aslında Türk plan işleşerdi. Doğrusu hankiler yaşadı. Türk plan işleşerdi biz hankiler. Lekin Gollandiyanı bilip Gollandiyalar plan işleyik olayan bor. Üzerine hafif plan işleyik olayan bor. Ola tilini bilişerdi. Ola hoca oylasın çakarıp olgan. Bu şerge işler yaşaşardı. Ulan işi var şey. Yaşı. Da. Suatlı iş bor. Harnikke bize işleyemizde 10 euro da suatlı iş. Neçə saat var işləyəmizə, 14 saat işləyəmizə, 6 saat işləyəmizə, işə qarab, zakazka qarab. Biz aynı terim vaxtı gəb olganmızə, bu hamma nəsə tayyor. Bizə terişimiz kerak bolgan, mana. Məhsulat. Məhsulat. Da, terişimiz kerak bolgan. Zakazka qarab. Zakaz köp gələn vaxtı 14 saat keçə qoyganmızə. Zakaz kam gələn vaxtı bizə 6 saat terib durub
zakasını verip ketib olganmiz uchun. 6 soat uchun to'laydi, to'g'rimi? Da, soat uchun to'laydi. 14 soat, 14 soat uchun. 10 soat, stabilni 8 soat, 9 soat, 10 soat shunaqa bo'ladi. Obshi bir oyni choqsangiz agar, plus minus qilib. Shu 10 soatchada bo'ladi. Xo'p, i boshqa ishlardachi? Boshqa ishlarda sokin o'zingiz ustachilikdan kelib chiqadigan ustachilik. Ustachilikka misol uchun shu turklar bilan ishlash kerak bo'lsa, kelishiladi. Hunariga qarab, hunariga qarab kelishiladi. To'g'ris, bir kun ishlab beradi misol uchun. Ular biladi, ular o'sha yerda yuribdi, misol uchun, ular уже 20 yil, 30 yil. Ko'p ham bo'lib mumkin. Уже сразу birinchi kunga o'zi kelib qanchaga tortishini o'zi aytadi. Mana shu chiqqan usta bir kunga misol uchun birinchi kun уже qanchaga o'zini atsinkasi narxini belgilab beradi. To'lidan kelib chotki qilsa ishni сразу уже beradi. 120 euro misol uchun usta bo'lsa. Уже пасовный бөлеп, маустоман деп чыгып пасовный бөле деген болса агар уже 60-тан boshlanadi, 70, 80 to'g'ri o'zini qo'lini ketirib olgancha 120 ga chiqaman degancha anchagina vaqt kerak bo'ladi. Shunaqa. I yana bor, misol uchun mana aytdim, gollandchani bilib, inglizchani biladigan bolalar bor, samarqandlik bolalar bor. Ular biladi tilni. Tilni yaxshi biladi. Ular o'zi firma ochib, mashinalar olib, o'sha firmaga mashinalar olib o'zlari ishlashadi. Ular dogovorga ishlashadi o'sha. Qanaqa bo'ladi endi? Misol uchun bitta obyektni olib 10 ming dollarlik narsa bu. Bitta xonani olsa 10 ming eurolik ish bo'ladigan bo'lsa, misol uchun hamma narsani yura yozilgan o'zida narxlari bor. Mahsulotlarnimi? Yo'q, ishni. Nima ishlar qilish kerak? Bitta deylik xona. Nima ishlar qilish kerak? Santexnik qilish kerak, elektrik qilish kerak, suvoq qilish kerak. Xo'p, dalshi. Kafe terish kerak deb. Hammasi o'zining narxlariga qarab mashhurlanadi. I plus material puli olinadi. Material puli chunki ustalar aytadi, gollandlar ular sistema shunaqa. Pulni beradi, bo'ldi. Material hammasini o'zingiz olasiz, o'zingiz bo'lib kelasiz, mashinangiz bo'lish kerak. Mana shu darajaga chiqqanlar bor. Buni ko'pchilik taniymanmi? Yaxshi ishlashadi ular. Shu. Endi smotra ishiga qarab pul olishadi. Narx balan, narx yaxshi edi. Qoplaydi. Dagovni ishlasa qoplaydi. Avion bilan ishlasa. O'ntacha qancha muddat beradi bitirish uchun? Endi to'g'ri joyiga bog'liq. Joyiga bog'liq, ha. Endi o'rtacha misol uchun kichkina ofis deydik. 5 ga 10 ga 10 ga 10 ga. Keling. Bitta ikki etajli uy deylik, Galland sistemasiga o'xshagan bitta ikki etajli uy 9 oycha beradi suv. 9 oycha beradi. Undan oldin qilib bo'lasiz uni aniq. Misol uchun ishlasa bo'ladi. Ishlamasa esa o'sha ham bo'lmaydi. Hatto 9 oydan so'rab o'tsak, hech ishtirof kelaveradi kunligingizga, o'sha ishtirof keladi sizga. Vaqtiga topshirish kerak ishni bo'ladi. Shu. Tushunarli. Xo'p. Demak, bir şey işten topilgan işten keyin ana qilsa bo'lar ekan nech pul misol uchun. Ha. No primerni deylik bitta ikki etajli uy uchun nech pul primerni bu? Endi hozir dogovor qilishmi? Men aytsam hamma gollanda ketaveradi shuning uchun. Endi primerni ikki etajli uy uchun misol uchun gollandskiy uylar bor-ku. Xalq qilindi. Endi to'g'ri remontdan quality, ya'ni sifatga ham bog'liq bo'ladi. Ну дилей ортача 40 000 евродан 200 000 еврогача ўлчади. Уйни катакчилигига қараб. 40 000 евродан 200 000 еврогача. Бор, ўса бўлади. Эшитганман, кўрганман, олганмиз ўзимиз. 40 000 евро. Реал ҳаёти гапда бу. Шундай чун. Энди ўша 200 000 деганингиз 40 000 дан, мисол учун у қанақа маҳсулот ишлатмоқчи? O'rtacha sifatmi o'zi? Ha, qanaqa remont qilmoqchi da. O'rtacha 40 ming qanaqa ketadi? Da, to'g'ri. Tushunarli. Qancha ketadi? Shunga qarab aytiladi. O'zi qanaqadir hodisalar bo'lganmi? Ani nimadan, srokdan o'tib ketib qolgan
min ki minus ki yaz gelen uçuş sizin manarız. Yok bize de olmuyor. Yok, bize de olmuyor. Bize de olmuyor. Doğru. Yani bilhassa bize de hak, mehnesi var. Daha bize de cüden test kılardık. Evet. İki kılık işte bir gün yapıp geliyorlardık. İşte yaptık, bir tane sonra tamamen koyuyorlardık. Kızı kendi eşkıyamızı bugün tanışlığa, tanışlarımızla bugün işleşmeyen, boruşmayan, düşünüşmeyen numandır. Baktım çözüşken o zaman, ötüp etip kolayız bu arada. Bugün buna kadar nasıl yani? İş var, cahide kemçiliği var. Var, evet. Karayında, Galantya'da dili top şunçayken, bilo aldı, ortaça, rasfodlu kanaka. Uyca, yevicar, ne yapayım ortaça da bakıyor ki, o yüzden. Thank you.